Selam aleyküm vatandaşlar, yaxşı mısınız? Bugün Xudo şapka hoş dublikka. Selam aleyküm hammaga. Qadrli vatandaşlar, bugün Xudo xolisa sal boshqacharoq formatdagi video bo'ladi. Chunki bugun Bayrudni akam, o'zbekchasini bo'ladi. Xullas, qarindoshim akam azgina yordam so'radilar. Birga Ohio shtatiga borib, biz Pensilvaniya shtatida turamiz. Pittsburgda Ohio shtatidan borib, mashina olib kelishga yordam berishga. O'shanga hozir yo'lga chiqib ketamiz. Xudo xolisa, bugun videoda Amerika Qo'shma Shtatlarida necha pulga qanaqa mashina olish mumkinligi haqida va protsess haqida qisqacha video bo'ladi. Birga kuzatamiz. Xo'sh, endi ikkinchi ish bu Sarvar akam oldiga borish. Sarvar akam juda uzoqda turadilar. Sarvar akam juda ham uzoqda turadilar. Ham qo'shnim, ham qarindoshim. Sarvar aka. Hello. Ben doğrusu prokrastinasiya doğrusu ko'p yozaman anaqada Instagram, Facebook'da. Çünkü hakikaten ko'p prokrastinirovat qilaman. Bilmayman, doim kurashga harakat qilaman. Prokrastinasiya bu belgilangan vaqtdagi ishni doim kechiktirib, ani oxiriga taqab qilish. Xullas, ketdi, davom etamiz. Bizga prava ham kerak bo'ladi. Agar ikkita mashinada qaytadigan bo'lsak, arizada bo'laman. Anota initiallari ham bor. KHM podarka. Nimaga Batman? Bir ma'nom bor, podarka qilgan odamdan so'rash kerak. Sarvar akammi? Uyga boshlab yubordingmi deyman? Boshlab yubordim. Assalomu alaykum. Rahmat, o'zingiz. Ana bizi mashina olgan ketamiz. İyi, tabi. Bana. Sarvar aka, Sarvar aka mani qarindoshim. Tog'amman navarlar. Xullas akam. Biz Sarvar aka bilan hozir yana Sarvar akamga mashina olgan ketamiz. Smooth haydamoqchilar mashinani menimcha. Nima qaqib ketamiz? Hayvonga ketamiz. Cleveland'ga. Ohio shtati Cleveland'ga. Nimaga Pittsburgdan emas? Hayotda mashinalar narxi arzonroq bo'lar ekan. Chunki dunyoda variant ham ko'proq bo'lar ekan mashinalarga. Onlayn qarab chiqdim. Asosan Ohio'dan chiqyapti, Cleveland'dan emas. Mana men sizdan chiqdim. Men sizdan necha? Cleveland'dan chiqyapti. Ya'ni bu sababi yaqinroq bo'lgani uchun. GPS bo'lmasa, taxminan ketamiz. Bu yerdan? Ha, to'g'ri, bu yerdan ham bor, bu yerdan ham. Xullas Cleveland ketamiz, mashina olgani. Variantlar juda ham ko'p ekan. Hozir onlayn ko'rganlarim ham bor, lekin appointment qilmadingizmi? Appointment qildim soat 2 ga. Yana boshqa mashinalarni yuborgan desam, mashinamiz juda ham ko'p dedi. Eng zo'ri kelib ko'rgani yaxshi dedi. 7 gacha ochamiz dedi. 2 soatlik yo'l ekan, xohlasa. Ha, borganimizda me'mor ko'rib, variantlar. Lekin naqd pulga naqd pul bilan to'lasa, mashinalarning narxini kelish ham arzonroq bo'ladi. Ya'ni chekdan to'lagandan ko'ra. Ha, byudjetimiz necha pul? Byudjetimiz 13 ming, 15 ming atrofida. Ko'ramiz, ekonomichni mashina qaraymi? Baqvatroq. Ulardan Toyota Camry bilan o'z hadib ketayotganmiz, yoki Toyota Prius. Toyota Prius gibridni, ha? Gibridni mashinada. Xolichan, Camry ile xo'sh, shahar ichida 20 ta 25 ta yesa, Prius ile 40 45 ta yerganda, ya'ni 2 barobar ekonomichniroq. I baqvat mashina, bu yerga sotib olaman desa ham, yarim yil bir yildan keyin bemalol sotib olsa bo'lar ekan. Ha. Baqvatda pul yutqazilmas ekan mashina. Chevrolet, Lexus, Mercedes yoki BMW olganda, hozir misol uchun 20 minglarga olsa, bir yildan keyin
5 milyon ham yo'qotishimiz mumkin. 5 milyon, 10 milyon ham tushib ketishi mumkin. Hozir mashinalar narxi qimmat ko'p. Hamma yerda. BMW bu BMW zana tilda BMW. Piyoda BMW chiq kim bilmaydi. BMW. Boshqa qondan keladi? Ha, mana. Pittsburgh. Mana videolarda ko'p qo'yganman mana manba. Anaqa most o'zi umuman Pittsburghda mostlar ko'p. Mostlar shahri deyshadi. Bu yoni yaqinda aytgancha bitta most tushib ketdi, eshitdingizmi? Pittsburghda. Mostlar shahrida bitta most tushib ketdi, avtobus qolib ketgan. Mostlar trafik bo'lmayotgan ekan. Yo'lsam ustimiz bo'lib ketadi. SAP. Shtatga ketayotganda mana bunaqa servis plazalar bor bu yerda yo'lda ko'pincha bo'ladi. Zapravka mana. Mana bu yerda ovqatlanadigan joy, tualet, hatto katta mana yuk mashinasi haydovchilariga dushlari ham bor. Hoz kirsak ko'rsataman. İkkita kiriş var, bunisi do'konga, narigisi tor plazaga. Do'kondan kirib o'tamiz. Bu yerda video games hojatxona anaqa mashinkalar turadi, vending machines deydi. Tak. Bu yerda ko'p mana shunaqa truck stop yoki plazalarda anaqa alohida family restroom ham bo'ladi. Alohida aman. Qulab qo'yadi. Bilmadim, ya'ni pamper salishtirishga boshqaga. Truckers lounge deydi buni. Hatto dush. Voy, yetganimda. Bemalol ishlatsa bo'ladi. Hatto kiriyadigan mashina, quritadigan mashina. Yana dush. Plus yuk mashinasi haydovchilariga juda ham ko'p qulayliklar bor. Ko'rib turganingizdek, sochu nima deyildi? Parashok, shampun, sovun. Mana dam oladigan joyi, televizor. Nariyada yana restoran, ovqat yeydigan joylar ham bor. Nima sotadi bu yerda? Outpizza.
Ohio ga yetib keldik. Qani ekan endi mashinalar. Hozir bitta ko'rsataman. Nima mashina borligini, nech birligini qo'ldan kelgancha. Mana mashina garaj ekan, bu yerda sotiladigan mashina. Narxini bitta aytyaptimi? Umbrvi. Ješka. Oj, šta? Ono je gdje? Ja, baterija gdje to popis. Ano, borh kojih kojih je, to za bolje. Salona? Salona. Bu Toyota Prius gibrid motor, yarım elektrikli, yarım benzin. Juda ekonomichni hisoblanadi. Bu nechta sitli? Ментовской машина. Yo'lda yana bitta garaj bor ekan. Svetni yoqsincha. Opa. Mamarsa? Mamazo. Honda Civic. Sport shakli. It's 2014. How many miles on it? 135. Can't do it again. Look. Can you see it? Kilo ekanligi. Сразу бренди. Ha, orqani. Kimi 19 ekan. Honda Civic. Hozir narxini bilamiz buni.
Salam dana. Sport. Oy, manual again. Bir oda mekanikçiski karopka ünçeli nakılın mıydı? Kadırlan mıydı? Start stop knopkaları bırakın. Kapı спортивный. Так, люк. Люк бар екен. Кичерак кичерак. Роли компактный. Пада. Пада кичерак спойлер. Пада ган чуали шлеген шинсы. Диски. Ah, yine bir yada bu makineler varken. Audi, bu ne model bu? Tak. Tak. Evet, Subaru. Subaru. BMW, diyeceğiz ki kendine. BMW. Satırıktı bu. Ben all wheel drive yani tortta tortta nefes balon tortadı. Kışla da zor yürüdü bu. Bu avtomat. O rulonun küçük bir yine. Şeker. Tak. 2017. Kora. Start stop. Knopkaları var iken. Look. Kaç yürü yine kendi. Tamam. Bakın minivallar yakışı. Oylevi. Farzantlar kop. Oylevi. Opa da. Tak. Bu Honda 2013 10. yıl seri Agisa ekan. Okay. Çimanlıqda keyin 7 ta o'rindiqli lyuk bor. Bitta ekan faqat. Avtomat korobka. Переключатель года. RAV4 bu eski RAV modeli şekeri. Zor gene öyle gene diskeler ya. Prius V. Yürüyün yolga yapıp çıkıp koruyuyla. Bırkıl maşinele de 70 tankeyi bilinirdi. Mayal tankeyi. Demek ki klasik koçken cevabı var ya. Rejimler ama. Rejim özgürtüldü.
bitta deb yozdi. Bitta odam qaydagan. Shuncha ham ko'proq yesa kerak, deb aytdi. Transportga o'tkazdingiz hozir. Bunicha yana avtoparkovkasi bor. Mashinani olib borib qo'ymoqchi bo'lgan joyingizga to'xtaysiz. Bitta knopkani bossangiz, o'zi kamera orqali avtoparkovka o'zi qo'yib beradi mashinani. Ko'proq edi, masalan, mayva edi. Buma? Ha. Naborot emasmi? Yo'q, adashmasam ko'proq edi. Anaqa bor ekan, nima edi? Eski Prius sizda bor edi. Anaqa. Seat heater chu. Fotograf sizda bor ekan. GPS bilan ishlayotgan. Bu mashinani qolgan mashinalardan qimmatroqligini sababi shu ekonomichligi, gibridli motorlarligi. Masalan, boshqa oddiy mashinalardan, sedanlardan bu yarim barobarmi? Ekonomichligiroq shunda. Masalan, misol uchun Camry 1 galonga 30 mil yuradigan bo'lsa, bu 1 galonga 45 50 gacha yuradi. Biz hozir katta yo'lda buni olib chiqib haydayotganimiz sababli Amerikada o'zi unaqa ani O'zbekistonga o'xshab ustiga olib borib, ani teyidan kirib chiqib tekshirishmaydi mashinalarni. Odatda tashqi ko'rinishini ko'rishadi. Masalan, urilgan, urilmaganligini internetdan ham ko'ra olsa bo'ladi. Ammo baribir qanaqadir kosmetik remont kremi yo'mi shu tarafini ko'rishadi. Ballonlar ahvolini, misol uchun yedirilib ketgan, yedirilib ketmagan i undan tashqari mana o'sha katta yo'lga olib chiqib haydaganda odatda 70 milga chiqqanda ko'p mashinalarni, misol uchun motorida kamchiligi bo'lsa yoki bir remont talab bo'lsa doim bilinadi shu kattaroq tezlikka chiqqanda. O'shaning uchun hozir biz ham uni olib chiqib haydab ko'ramiz. Hozircha hech qanaqa muammosi ko'rinmayapti. Men shu mashinani olsak kerak. Hozir ko'ramiz yana. Ishlayapti. Borgan zapaskas. Zo'r tomoni. Aha. Bor yo'g'i 2013-yil Toyota Prius. I buni yaxshi tomoni, mana qufladi u mashinani. Mashina quflandi. Kal cho'nchagimda turadi. I shuna yaqin borsam ochiladi. Bor yo'g'i 2013-yil mashina. Va qo'lingiz tissa, ju sensor ishlaydi. I mana buni bosib, qufladi. Och, mana ochayotganda qo'lingizni yaqinlashtirsangiz ochiladi. Bunday qilib qulanadi. Xullas, bu diler egasi Ukrainadan ekan. Ukrainadagi ahvol haqida so'radim. Xullas, kim haq, kim nohaqligi, kimlar borligi, u yoqdagi haqiqiy ahvol qanaqaligi to'g'risida ozgina so'radim. Lekin bu odam yeah, I do sometimes crazy stuff like this. Yeah, video olib kelganimda. Shanga let me start with this.
Azgina aytib berdi u yoqdagi ahvol to'g'risida, bu o'zi bilgan, taniganlardan so'raganini aytib berdi. Albatta. Nima deydi? Mir vobsho miri xolimiz o'zi ham. Yaxshi pozitiv odam ekan. Jamonaqa chuqur anaqa aytib bermadi, nima deydi? Qayg'uga tushib, lekin butun xalq sarosmada o'tirganini, tinchlik yo'li haqida gapirib berdi. Uchun Musaffo Osmonda bekor yetishmaydi, haqiqatda narxi baland. Indijski barbekyuga keldik. Bol souslarni otini yomon qayar ekan, lekin. The why? Ouch. Oh my god. Bu achchuligida. Zor aforma chiqishgan. Samsa? Nima li samsa? Tandir. Mamba tandirli ekan. Nima bu narsa? Bilan non yopadi. Xuddi bizda. Lekin yopsa. Non yopish protsessi. U ichiga tushib o'tirmaydimi bu? Tanti fikslidi anaqa nonni. Yine içimi tıpışarı mı? Aparatda nonni yoyar. Mana ovatdi. 1 minut ekan-da. Kuyganmi o'shalar nimani? Keyin suvga anaqa sariyob suradi. Ha, olib qo'yib. Elektrik yo. Awesome. Yeah, thank you. Ovqati juda ham sinmagan. Bu balo, salmon, nima deydi, lasos. Noni juda ham sinmagan, bu ani qatlamaga o'xshaydi o'zlari. Souslari chula. Mana o'rtoqlar, o'zingizlar guvoh bo'lganingizdek, bugun Sarvar aka bilan Ohayoga kelib, Prius V mashinasini oldik. U Sarvar akamga 12700 dollarga tushdi. Nimaga buncha pulga bunaqa mashina deb so'rashingiz mumkin. Ya'ni ajabi dizayn tomonlama bundan yaxshiroq mashinalar bor-ku deyishingiz mumkin. Misol uchun mana mana bitta rastlarni qo'yib chiqaman variantlarni. To'g'ri shunaqalarni ham olsa bo'lardi, lekin hozirda, ya'ni
aynı damda bozorda mashinalar narxi ko'tarilib ketgan. Bu pandemiya sabab juda ham ko'p avtomobil zavodlari ishlamayapti yoki oldingidek ko'p mashina chiqarmayapti va shu sabab katta mashinalar, traklar, kichkina mashinalarni ham hatto mana ikkinchi qo'lda ham narxi oshib ketgan. Salondagi narxi ham baland. Yi undan tashqari Sarvar akam oilali inson bo'lgani uchun ikkita qizlari bor. Ularga oilaviy sedan kerak edi. Ayni shunga o'xshagan, ya'ni keng, ichlari keng, bagaji katta, farzandlar bilan u yoqqa-yoqqa yurganda qulay bo'lish kerak. Shuning uchun shu mashinada to'xtatdilar. Va oldilar. Yi undan tashqari boya aytib o'tganimdek, bu mashina juda ham ekonomik hisoblanadi. Yarim baravar boshqa sedanlardan ekonomliroq, tejamliroq. Shunga bugungi video sizlarga yoqdi deb va foydali bo'ldi deb umid qilaman. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr.